aslo bir mixni kichik sanama bir mix taqani taqa otni ot at qo'mondonni qo'mondon qo'shinni qo'shin butun mamlakatni qutqaradi chingizxon dunyoning eng buyuk hukmdorlaridan biri bo'lgan chingizxon bu so'zi bilan kichik bir voqeaning kelajakda juda katta oqibatlarga olib kelishi mumkinligini tushuntirmoqchi edi usmonlilar tarixida ham xuddi shunday qiziq voqealar zanjiri mavjud shu darajadaki inson sochidagi mayda bit bilan boshlangan bu voqealar kattalashib shahzoda mustafoning o'ldirilishigacha ilg'orlagandi mana usmonli davlatining kelajagini o'zgartirgan bo'lishi mumkin deyilgan bit hodisasi Voqiyamiz qahramoni shahzoda mustafoning o'ldirilishida katta hissasi bo'lgan rustam poshsho edi rustam poshsho 1500 yillarda bosniya saroyi yaqinida jigalik otli xarvat oilasida tug'ilgan bolalik yillarida bolalarni yanicharlikka qabul qilish akti tizimi bilan istanbul yerlariga olib kelingan enderun maktabida yaxshi ta'lim olgandan so'ng to'pkari saroyida ko'plab lavozimlarda ishladi u aqlli va zaki edi shu sababdan hurram sultonning e'tiborini qozona oldi biroq o'sha paytda sadriyazam bo'lgan parg'aliy ibrohim poshsho uni xavfli va xilakor odam sifatida ko'rardi aslida o'sha yillarda to'pkari saroyining yashirin burchaklarida shahzoda fitnalari sodir bo'layotgan edi hurram sultan va uning tarafdorlari bo'lgan davlat arboblari hurram sultanning shahzodalarini taxtga chiqarmoqchi parg'ali ibrohim pashsho va ba'zi davlat arboblari esa shahzoda mustafoni qo'llab quvvatlar edi bu duelda rustam pashsho hurram sultanning tarafiga o'tgach parg'ali ibrohim pashsho uni poytaxtdan uzoqlashtirishni istadi ya'ni bu yashirin surgunning bir turi edi poytaxtdan chiqarib yuborilgan rustam poshsho teki karaman va diyarbakr kabi viloyatlarda hokimlik qildi rustam poshsho anado'lida o'z vazifalarini davom ettirar ekan istanbuldagi shahzoda fitnalarining g'olibi hurram Sultan bo'ldi parg'ali ibrohim poshsho boshdan kechirgan kuchli zaharlanishidan tashqari sultonning sevimlisi bo'lgan hurram sultonning fitnalari natijasida 1536 yilda sulton sulaymonning buyrug'i bilan o'ldirildi shahzoda Mustafa tarafdorlari og'ir yara olgan to'pkari saroyida maydon endi hurram sultonga gə qolgandi hurram sultonning birinchi ishi davlatdagi muhim lavozimlarga o'z odamlarini joylashtirish bo'ldi albatta o'tmishda o'ziga sodiqlik bilan xizmat qilgan o'zi ishongan kishilardan biriga aylangan rustam poshshoni ham unutmadi lekin avvalo uni bir bahona bilan istanbulga keltirishi kerak edi shu sababdan qizi mehrimon sultonni rustam poshsho bilan turmush qurishini o'ylab Sultan sulaymonni bu nikohga ko'ndiradi ammo o'sha paytda diyorbakirda bo'lgan rustam poshsho mahov kasalligiga chalingani haqida mish tarqala boshladi rustam poshshoning tashqi ko'rinishida kasallik belgilarini ko'rsatmagan bo'lsa-da, mahov sekin rivojlanadigan 20 yildan keyin ham alomatlarini namoyon qilishi mumkin bo'lgan kasallik edi bu kasallikka chalingan odamlar yuqumli deb hisoblangani uchun edirnadagi miskinxona kasalxonasida karantinga olinardi qonuniy sulton sulaymon albatta yolg'iz qizini mohovga berishni istamas edi shu sababdan saroy tabiblaridan Beyni tayinlab diyarbakrga borib rustam podhshoning kasal bo'lgan bo'lmaganligini tekshirishini buyurdi tabib mehmed bey rustam poshsho kasal bo'lsa uni karantinga olib edirnaga olib ketar agar kasal bo'lmasa sultonning qizi mehrimon sulton bilan turmush qurishining xushxabarini yetkazar edi ya'ni rustam podhshoning va ehtimol usmonli imperiyasining taqdiri bu voqea sababli shakllanardi Mehmed Bey, rustam podhsho ustida ko'p tekshiruvlar o'tkazdi ushbu tekshiruvlar chog'ida u podshoning sochlarida bit borligini payqadi o'sha davrdagi tibbiy tushunchalarga ko'ra mahov bilan kasallangan odamlarda bit bo'lmaydi deb hisoblangan podshoning bitlari bo'lganligi sababli u mahov emasligiga ishonch hosil qildi va mehrimon sulton bilan turmush qurishi haqidagi xushxabarni yetkazdi shunday qilib rustam poshsho sochidan topilgan bitlar tufayli Usmonli davlatiga kuyov bo'ldi hatto Usmonli manbalarida rustam poshshoning bu omadi haqida shunday bir jumla ham keltirilgan kishi omadli bo'lgandan keyin bit ham unga foyda qilar u xalq orasida kehli rustam poshsho ya'ni bitli rustam poshsho laqabini olgan bo'lsa-da, qonuniy sultan sulaymonning kuyovi sifatida davlat de, pog'onalarida birin ketin ko'tarildi unga dastlab vazir rutbasi keyin esa sadriazam maqomi berildi Xurram sultonning kuyovi va davlat mansabdorlari orasidagi yugurdagi bo'lgan rustam poshsho shahzoda mustafoning taxtga o'tirmasligi uchun qo'lidan kelgancha harakat qildi u hatto shahzodaning muhrini o'g'irlab eron shohi Tahmasga soxta maktublar yozishgacha bordi shahzoda Mustafa nomidan yozilgan bu maktublarda yaqinda otasi sulaymonni taxtdan ag'darib taxtga o'tirishini va bu borada eron shohidan yordam istaganini bildirilgan eron shohi Tahmas ham shahzoda tomonidan yuborilgan deb o'ylagan bu xatlarga ijobiy javob qaytargandi Sadriyazam rustam possho bu maktublarni Sultan sulaymonga ko'rsatdi bu esa usmonliy davlatining kelajagi sifatida ko'rilgan shahzoda mustafoning oxiri bo'ldi rustam podshoning hiyla nayranglariga ishongan qonuniy sulton sulaymon eronga yurishi oldidan o'g'li shahzoda mustafoni o'z chodirida o'ldirtirdi shu darajaga yetdiki eron shohi bilan yozishma orqali usmonliy imperiyasiga xiyonat qilganlikda gumon qilinib janozasi ibrat bo'lishi uchun fors gilami ustida chodirdan olib chiqildi barcha usmonli fuqarolari rustam podhshoni shahzodaning o'ldirilishi uchun javobgar deb bilishdi podshoning xalq orasida kehli rustam laqabi o'zgarib makri rustam ya'ni Xilakor rustam bo'ldi yangicharlar rustam podshoning kallasini istashsa ham Sultan sulaymon podhshoni vazirlik lavozimidan chetlatish bilan kifoyalandi 2 yil o'tib sadriazamlikka qaytarilgan rustam poshsho yana 6 yil shu mansabda xizmat qildi bu davrda usmonli davlatida poraxo'rlik keng tarqalgani ko'zga tashlanadi rustam poshsho 1561 yilda tabiiy sabablar tufayli vafot etganida ortidan olgan poralari tufayli juda katta xazina qoldirgan bular 1700 ta qul 2900 ta jangovar ot 1160 ta bir tuya qimmatbaho matolardan 8000 batis yetti ming tilla tangalar maxsus mahsulotlardan 5000 ta yaktaklar xilatlar va ko'ylaklar 700 ta kumush egarlar 500 ta tilla egarlar 133 ta oltin uzangi 2000 jangchi zirhi qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan 760 ta qilich bir yarim mingta kumush dubulg'a mingta kumush cho'kmor yana istanbul va uning atrofida mingga yaqin xo'jalik mulklari bo'lgan sochidan chiqqan bir bit nafaqat rustam podhshoning balki butun usmonli imperiyasining taqdirini o'zgartirgandi